O'rtoqlar, sotuvga tayyor 60 talik Hyundai ekskavatorlardan olib kelib qo'yganmiz. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Assortimentda bu texnikalarimiz bor. Kelib, yoqqan tanlab, ochib ishlatib ko'rsanglar bo'ladi. Bu modellarimiz yangilangan versiyasi. Orqasida zadniy kameralar bor. Orqa atvallari uchilik qilingan. Orqa va oldi moslariga uchilikni zashtiqlardan qo'yilgan. Bundan tashqari uni komplektatsiyasiga biz planirovочный qo'shni qo'shib beramiz, adapter qo'shib beramiz, qaychilardan qo'shib beramiz. Hamda gidromolotoklar ham bor. Ichlarini ham qisqacha ko'rsatib o'tib ketaman. Yangi svejiy paket bo'lib turibdi. Mana hidlari ham kelib turibdi. Aytgancha mana monitorlari ham ruscha monitor, bunaqa koreyscha yozuvlar emas. Orqa qismlarini ham qisqacha ko'rib ketsanglar bo'ladi. Dvigatel, Yanmar dvigatel, apparat, motor, solyarka tanlanmaydi. Soatiga 3-4 litr yoqilg'i sarflaydi. Bu yerda mana nasoslari joylashishlari, nasoslari shu Hyundai o'zinikilar. Ko'rsanglar bo'ladi. Bundan tashqari silindrlarga ham zashtiqlar o'rnatilgan. Xullas, bu texnikalarimiz tayyor. Yilning oxiri bo'lgan hisobiga katta tezlikni e'lon qilamiz. Kelinglar, xohlasa bozorda yo'l narxidan qilib beramiz. Agarda yo'q, menga Xitoy texnikasi ham bo'ladi, arzonroq variantini ham ko'rsangiz, mana Roadster 85 talik ekskavatorimiz ham sotuvga tayyor, bitta dona qoldi. Xudo xolasa mana kelib bemalol ishlatib yoqib ko'rsanglar ham bo'ladi. Buni ham eslatib o'tamiz. Dvigateli Hyundai bilan bir xil bo'ladi. Yanmar dvigatel, apparat, motor. Bu ham solyarka tanlanmaydi. Zadniy kameralari ham bor. Bu 85 talik Hyundaidan sal kattaroq. Komplektatsiyasiga mana adapterlari, qaychisi hamda transformator qo'shlarini ham qo'shib beramiz. Ходовой частьlari buni avtomat korobka. Bizda lizing, kredit, naqd, перечисление, xullas hamma variantlar bor. Kelib texnikani ko'rsanglar bo'ldi.